Assalomu alaykum, assalomu alaykum, bizni kuzatib boruvchi aka ukalar, chorva ishqibozlari, mol qo'y ishqibozlari. Akalar, bugun hafta kunimizga seshanba, 13 yanvar 2026-yil. Akalar, bugun Namangan viloyati, To'raqo'rg'on tuman, Shahidon mol qo'y bozoriga yetib kelganmiz. Bu yerda sizlarga olingan va sotilgan narxlarni tanishtirib o'tamiz. Videoni ko'rishdan oldin bizdan layk tugmasini bosib, qo'llab quvvatlab tursalaring, bundanda zo'rlarni chiqarishga harakat qilamiz. Ustaga nechi pul oldi? 4 million so'm. Barakasi. Aka, nechi pul oldi? 3 900 000 so'm. Nechi pul oldi qo'chqorlar? 8 700 000. Barakasini bersin. Nechi pul oldi? 5 million. Bolasi bor ekan. Bu nechi pul oldi? Nechi pul oldi? 6 800 000. 3 500 000 so'm. 3 500 000ga barakasi bo'pti. Hurmatli obunachilar, kimga bo'g'oz qo'y kerak bo'lsa, bozorga zo'ridan chiqibdi. Aka, nechi pul dedingiz narxini? 8 kami. 8 million so'm kami bor. Telefon nomerini aytib qo'yasizmi? Tanisan? Aytib ko'ring, telefon nomeri. Ramazon tani 93. 93lik. 198 71. 138 71 10. Akalar, telefon qilaverasizlar, bo'g'oz qo'y. 8,5 million so'm, barakasi bo'pti, akalar. Barakasini bersin. Nechi pul oldi? Sotilmadi. Sotiladi, akalar. Hoji nechi puldan bo'ldi? 8,5 million so'mdan, barakasi bo'pti, akalar. 8 500 000ga. Qo'chqorlar. Hoji buva nechi pul oldi? 5 300 000, barakasini bersin. 35 million so'm, barakasi bo'pti. Sakkizta, akalar. 35 million so'm. Aka, nechi puldan bo'ldi qo'ylar? Hoji buva nechi pul oldi? 25 million so'm bo'pti, akalar. 5 600 000, barakasi bo'pti, akalar. Bolasi qo'chqor. 5 600 000. 5 million so'm, barakasi bo'pti, mana bolasi, akalar. 5 million so'mga barakasi. 19 million so'm, barakasi bersin. 28 million so'm. Bo'g'oz, akalar, barakasi. Ustaga nechi pul oldi, hoji buva? 38,5. 38,5, barakasini bersin. Nechi puldan bo'ldi? 93. 9 300 000 bo'pti, akalar, barakasini bersin. Aka ukalar, 7,5dan optimiga bo'pti. 7 500 000dan, akalar. Barakasini bersin. 11. 11 million so'm, akalar, barakasini bersin. Akalar, 4 700 000 so'm, barakasi. 4 700 000. 19 million so'm, barakasi bo'pti, akalar. 19 nechi pul oldi, aka? Tug'adi bir oyda. Sotiladi. Sotildi. Nechi pulga? 23 million 900. 23 900 000. Bugun bola Bunisichi? olib ketdi deydi. Bugun mol olsam olib ketdi. 12 million so'm. Barakasini bersin, aka. Nechi puldan bo'ldi? 16,5. Nechi pul oldi, aka? 18,5 million. Barakasini bersin. 17 100 000 so'm bo'pti to'rttasi, akalar. 17 100 000. Qo'chqor hammasi. Barakasini bersin, aka. Nechi pul oldi, tog'a? 11,5 million so'm uchalasi. Ikkitasi 11,5. Barakasini bersin. Mashinaga solib ketamiz. Mashinaga qo'yib solib ketamiz. Tog'a, nechi pul oldi? 50 kam 4. 50 kam 4 million so'm bo'pti, akalar. Qo'chqor, barakasini. Sog'liq, barakasini bersin. 4 800 000, barakasini bersin. 4 800 000 so'mga barakasi bo'pti. Tog'a, nechi pul oldi? 50 kam 5. Aka, tog'a. 50 kam 5 million so'm. Barakasini bersin. 11 800 000 so'mdan barakasi bo'pti. 11 800 000dan. 24 million so'm, barakasi bo'pti. 24 million, akalar. Yaqinda turibdi. Novvoscha. 19 million so'm barakasi. 7 million 400 barakasini bersin. 27 million so'm barakasini bersin. 27 million. Nechi pul oldi, aka? Nechi pul oldi, aka? 10 tasi baraka ko'p. Hop, ketamiz mana, hop. So'ga nechi puldan bo'ldi? Shopir keldi. Nechi pul oldi? 14 million so'm. 14 million so'm, akalar. Tog'a, nechi pul oldi? 40 million so'm sotilmabdi. 6 oylik bo'g'oz 40 million so'mga sotilmabdi. Tog'a, nechi puldan bo'ldi? Shopir keldi. Aka, nechi pul oldi? Jupi 29. Aka, nechi pul oldi? 25 6. Nechi pul oldi, aka? Jupi 30 million so'm. Tog'a, nechi pul oldi? 10,5 million. Nechi pul bo'ldi, aka? 24 million so'm. Barakasini bersin. Aka, nechi pul oldi? 23. Barakasini. Nechi pul oldi, tog'a? Jupi 76 million so'm. Tog'a, nechi pul oldi bular, ena bola? 23 million bo'ldi. 23 million. Barakasini bersin. Nechi pul oldi, aka? 26 million so'm. 26. Aka, nechi pul oldi? 18ga 12. 18ga 12. Barakasini bersin. Nechi pul oldi, tog'a? 10 million 500. Tog'a, nechi pul oldi? Nechi pul oldi bu? Aka, sotamiz. Nechi pul? 15 2. Tog'a, nechi pul oldi? 21 6. Nechi pul oldi, aka, bular? Shopir ekanlar. Tog'a, nechi pul oldi? 31. 30 million so'mga ozgina kam bo'pti. Tog'a, nechi puldan bo'ldi bular? 17,5. Tog'a, nechi pul oldi bu? 12 million so'm. Barakasini bersin. Tog'a, nechi pul oldi? 17,5. Nechi pul oldi, tog'a? 20 million so'm. Aka, qo'chqorlar nechi puldan bo'ldi? 4 million 500 ming so'mdan. 4 million 500 ming akalar. Tog'a, nechi puldan bo'ldi? Nechi pul oldi, aka? Narxini bilmas ekanlar, shopir ekanlar. Nechi? 22,5 million so'm. Shahriydi. Yeniga o'tirib ko'rmadim. Nechi pul oldi, tog'a? Hurmatli obunachilar, obunachilarimiz ichida otga qiziqadiganlar bo'lsa, ot bozoridan narx-navolarni sizlarga yoritib beramiz, akalar. Mana bunisi 25 million kam bor ekan. Mana bu to'ralasi 18 milliondan kam bor ekan akalar. Bunisi 25 million ekan. Telefon nomerlar aytib qo'yasizmi? 94lik. 94lik 557 557 0512. 0512. Akalar, telefon qilsalaring ishlaring bitadi, xudo xohlasa. Mana bu to'rrovi 18 million so'm kam bor ekan. Mana bunisi 25 million akalar. Bu российский порода shekilli. Hurmatli obunachilar. Bu necha oylik bu? 8 oylik. 11 million so'm kami bor deyapti. Obunachilarimiz o'sha o'g'limga olib beraman degan aka-ukalarimizga. Aka, telefon nomerlarini aytib qo'yasizmi? 93lik 524 0750. Akalar, telefon qilaverasizlar. Shu o'g'limga olib beraman degan hoji bolalarimizga tavsiya qilamiz. Hurmatli obunachilar, yaxshi to'y izlab yurgan aka-ukalarimizga 17 million 300 ming so'm savdosi bo'pti. 17 million 300 ga berishmabdi akalar. Hurmatli obunachilar, aka buning yosh oyligi nechi? Necha oylik? 9-10 oylik, eng katta. 9-10 oylik akalar. Kimga mana shunaqa Rossiya aralash akalar. Yaxshi to'y izlab yurgan aka-ukalarimizga mana shu to'ylarni tavsiya qilamiz. Mana aka. Oldilarini bir ko'rsating, aylanib. Oldi ko'kraklari. O'ta chiroyli otlar ekan akalar. Sizlarga tavsiya qilamiz mana. Qashqasidan izlab yurgan aka-ukalarimizga. Aka, narxi nechi pul bo'ladi? 13 milliondan xayri bor ozmi? 13 milliondan xayri bor. Telefon nomerlarini aytib qo'yasizmi? 94lik 94lik 151 151 43 40. 43 40. Agar telefon qilsalaring aloqaga chiqaverasizlar. Yilon aka mana bunaqa qulun to'ylar bo'ladi, zo'rlar chiqadi akamiz. 18 million so'mga barakasi bo'pti akalar. 18 million so'm. Biya ekan. Akalar, barakasi bo'lyapti. 8 million 300, 8 million 500 har xil akalar. Toychoqlar zo'ri chiqibdi. 8,5 million so'mdan barakasi bo'lyapti. 8 million 300. Hurmatli obunachilar, kimga mana uloqqa ot izlab yurgan aka-ukalarimizga 100% garantiya deyapti. Uloqlari bor ekan. Uloqlari bor ekan. 99lik 99lik 997 997 1205 1205 akalar. Yoshi necha yosh? 7 yosh. 7 yosh. Yuradi. Omochga yuradi. Uloqlari bor aka. Yosh bolaga ham eshitini demaydi. O'tdi. Tishlab tepishlari yo'q akalar. Telefon qilsalaring ishlaring bitadi. Sal o'zi sal qattiq. O'zi sal qattiq. Otni gigant obunachilar.